Osh sodasini iste'mol qilish davomi yoki xavflimi? Ijtimoiy tarmoqlarda osh sodasini ichaklarni tozalashi, ozdirish, hatto saratonni davolash uchun tavsiya qilishyapti. Lekin shifokor sifatida aytish mumkinki, bu maslahatlar ko'p holatlarda noto'g'ri. Soda jig'ilnoq qaynashini yaxshilashi yoki terini tinchlantirish kabi foydali xususiyatlarga ega. Ammo uni muntazam iste'mol qilish nafaqat foydasiz, balki xavfli bo'lishi ham mumkin. Bugun bu haqda barchasini bilib olasiz. Bugungi videoda sodani qanday holatlarda foydalanish mumkinligi, uning xavflari haqida bilib olasiz. Bundan tashqari, uni noto'g'ri iste'mol qilganda organizmga qanday salbiy ta'sir ko'rsatishi haqida ham ma'lumot beramiz. Agar siz yoki yaqinlaringiz soda bilan davolashni rejalashtirayotgan bo'lsa, bu videoni oxirigacha ko'ring. Soda nima va u qanday qo'llaniladi? Osh sodasi bu natriy gidrokarbonat deb nomlanadigan modda hisoblanadi. Ko'pincha idish-tovoq yuvish, xamir oshiruvchi modda va jig'ilnoq qaynaganda tez yengillik beruvchi vosita sifatida ishlatiladi. Soda davo sifatida ishlatiladigan holatlar bular jig'ilnoq qaynashda vaqtinchalik yengillik beradi. Hasharot chaqqanda yoki yallig'langanda terini tinchlantirish xususiyatiga ega. Tomoq, og'iz bo'shlig'ini chayqash uchun yallig'lanishga qarshi antiseptik vosita sifatida ham qo'llaniladi. Sodani muntazam iste'mol qilish nega xavfli? Oshqozon kislotasini oshiradi. Soda kislotani neytrallashtirish mumkin, lekin bu oshqozon kislotasini yanada ko'proq ishlab chiqarilishiga olib keladi. Bu gastrit yoki oshqozon yarasini kuchayishiga sabab bo'ladi. Kislota ishqor muvozanatini buzadi. Sodani ortiqcha iste'moli qondagi ishqoriylik darajasini oshiradi. Bu organizmni normal kislotalik muvozanatiga zarar yetkazadi. Soda saratonni davolamaydi. Soda saratonni davolaydi degan fikr bu noto'g'ri fikrdir. Saraton davosi tibbiy choralarni saratonni qayerdan o'sganligiga va tarqalganlik darajasiga va ma'lum xos tekshiruvlar natijasida mutaxassis tomonidan taklif qilinishi kerak. Sodani iste'mol qilishga qanday cheklovlar bor? Qo'llanish mumkin bo'lmagan holatlarni sanab o'tamiz. Oshqozon yarasi yoki gastrit bor holatlar. Buyrak yoki diabet bilan og'riydigan bemorlar. Keyingisi homiladorlik va emizadigan ayollar. Ehtiyot bo'lish kerak bo'lgan holatlar qaysilar? Jig'ilnoq qaynaganda sodani juda kam va faqatgina vaqtincha ishlating. Og'ir simptomlarda shifokor bilan maslahatlashmasdan sodani qo'llamang. Sodani qanday holatlarda qo'llash mumkin? Qisqa muddatli foydalanish holatlari. Jig'ilnoqingiz qaynaganda vaqtinchalik yengillik berish uchun kichkina miqdorda qo'llashingiz mumkin. Tomoq yoki og'iz bo'shliqlarini yallig'lanish holatlarida chayqashingiz mumkin bo'ladi. Hasharot chaqqanda terini tinchlantirish uchun surtishingiz mumkin bo'ladi. Xulosa qilib aytganda, iste'mol sodasi uy sharoitida samarali, ammo uni muntazam iste'mol qilish foydadan ko'ra ko'proq zarar keltirishi mumkin. Salomatlikka oid har qanday masalada shifokor bilan maslahatlashish muhim. Agar video sizga foydali bo'lgan bo'lsa, like bosing va uni yaqinlaringiz bilan ulashing. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Salomat bo'ling.